Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugun sizlarga qum deb nomlangan gulimzani to'qib ko'rsatib bermoqchiman. Buni yana guruch yoki mayda gechak deb ham atashadi. Demak, bu gulimzani to'qishimiz uchun tok betlili terib olishimiz kerak. Masalan, men 17 ta betli terdim. Chetki betlilarimiz ham shu hisobiga kiradi. Birinchi qatorimiz. Chetki betlamizni ko'chirib olamiz. O'rta devorcha tomonda bitta o'ng. İpimiz spitsa oldida bitta ters. Yana bitta o'ng. Ters. Bitti oy. Bitti ters. Xuddi shu tarzda bu qatorimizdan to'qib olamiz. Oxirgi petlamizni o'ng bilan tugatish kerak va chetki petlamizni ters qilib to'qib olamiz. Ishimizni o'g'ramiz. Ikkinchi qatorga keldik. Endi ikkinchi qatorimizda ikkinchi va undan keyingi qolgan qatorlar ham hammasi bir xil to'qiladi. O'ng petlalarimizni ters, ters petlalarimizni o'ng qilib to'qib olamiz. Chetki petlani ko'chirdim. Mana bizda birinchi ters petlamiz kelyapti. Demak, buni o'rta devorcha tomondan o'ng qilib to'qib olamiz. Bitta ters. Bitta o'ng. İpimiz ish oldida bitta ters. Xuddi shu tarzda bu qatorimizni ham to'qib tugatib olamiz. İkinci qatorimizni ham to'qib oldik. Yana bitta qatorni ko'rsatib beraman. Chetki betlarimiz ko'chiriladi. Ters betlarimizni o'rta devorcha tomondan o'ng qilib to'qib olamiz. O'ng betlarimizni ters qilib to'qiymiz. Shu tarzda qolgan hamma qatorlarimiz to'qiladi. Mana qizlar, sizlarga yaxshiroq ko'rinishi uchun yana ozgina qator to'qib oldim. Hamma qatorlar bir xil to'qiladi. O'ngga ters, tersi o'ng qilib to'qiymiz. Shu bilan bugungi videomiz tugadi.